Respublikası Prezidenti Sergio Mattarella. Faxriy Qoravon, sizni O'zbekiston Respublikasiga kelishingiz munosabati bilan qabullandi. Faxriy Qoravon boshlig'i podpolkovnik Hanikov. Hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, siz Ko'ksaroy qarorgohida Italiya prezidenti Sergio Mattarellani rasmiy kutib olish marosimiga guvoh bo'lyapsiz va Italiya delegatsiyasi bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev odamlarda tanishyapti va aytib o'tishimiz kerak, ikki tomonlama ko'plab uchrashuvlar, ko'plab shartnomalar imzolanishi kutilyapti va keyingi yillarda o'zaro tovar ayirboshlash va qo'shma korxonalar soni ham ikki barobar Italiya va O'zbekiston o'rtasida ortganligini alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak va Rim shahrida bo'lib o'tgan biznes forum natijalariga qaraydigan bo'lsak, uning yakunida umumiy qiymati 9 milliard yevrodan ziyod bo'lgan kelishuv va shartnomalarning salmoqli to'plami imzolanganligiga ham alohida e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ikki davlat o'rtasidagi gumanitar aloqalarni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratiladi va O'zbekiston va Italiyaning madaniy tarixiy merosiga bag'ishlangan ko'rgazma tashkil etishga ham kelishib olingan.
Qadrli teletomoshabinlar, siz Ko'ksaroy qarorgohida o'tkazilgan Italiya Respublikasi prezidenti Sergio Mattarellani rasmiy kutib olish marosimini to'g'ridan-to'g'ri efirda tomosha qildingiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.